Eldar aka, assalomu alaykum. Studiyamizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Tron bank yangiligi ko'pchilikni xursand qilishi mumkin. O'zingiz batafsil tushuntirib bering bizga shu yangilikni nima ekanini. 2020-yilda 20-may sanasida biz ommaviy axborot vositalariga e'lon qildik. Tron bank tomonidan Humo to'lov tizimi bilan hamkorlikda yangi innovatsion bank mahsuloti yaratildi. Ya'ni terminal o'rniga Android telefonlardan foydalanish. Humo to'lov tizimini o'zingizlar yaxshi bilasizlar, o'sha kartalari kontaktsiz rejimda, o'sha NFC tizimida ishlaydi. Shuning uchun bizda Humo to'lov tizimi bilan mazkur yangilikni yaratdik. Qanday bo'ladi? Ya'ni terminal kerak emas, oddiy telefon bo'lsa bas, plastik kartani telefonga tekkizish orqali pulni yechib olsa bo'ladi. Xuddi shunaqa. Misol uchun mana hozir o'zimda shu dastur bor. Android telefon, hozir mana internet kerak bo'ladi uchun va o'sha NFC tizimi. Mana hozir men kirdim. Kirdim. Mana to'lovga tanladim. Misol uchun mana 10 ming so'mlik tovar sotib olmoqchiman. Mana hozir kartani tegishimni so'rashyapti. Kartani mana tegizganimdan keyin to'lov mana o'tdi, mana chek. Aha, chek ham elektron shaklda. Da. Buni Telegram orqali ham, pochta orqali ham yuborsa bo'ladi, lekin chet elda ko'proq anaqa rasmga olinadi, chekka kerak bo'ladigan bo'lsa yoki tashab beriladi. Mana hozir pul yechildi. Buning uchun hozir qancha vaqt ketdi? 3 daqiqa. Tushunarli, lekin yana bir masala bor. Humodan boshqa kartadagilar endi bundan hali ver foydalana olmaydimi? Hozircha shunaqa, chunki Humo to'lov tizimi o'sha ishi boshlagan zahot yo'q, yangi innovatsion texnologiyalar bilan kirib keldi ichki bozorga, shuning uchun hozircha biz Humo to'lov tizimi bilan qildik, lekin kelajakda, yaqin kelajakda biz bu telefon orqali MasterCard, Visa kartalaridan ham pullarni qabul qilishni rejalashtirmoqdamiz. Hozir bu ilovani adashmasam, do'kon egalari yuklab olishadi. Do'kon egalari. Mijozlar emas. Yo'q, do'kon egalari. Mijozlar faqatgina kartani tekishligini o'zi yetarli. Kod ham so'ralmaydi. Kod so'ralmaydi. Bu xavfsizlik. Xavfsizlik nuqtai nazaridan biz 100 ming so'mgacha etib belgilaganmiz. Bu mahsulot misol uchun biz aytamiz, katta-katta do'konlar uchundir. Bu asosan kichik-kichik tadbirkorlar, sartaroshxona, etik dozlik, anaqasi yoki bo'lishi mumkin taksi xizmatlari, yetkazib berish xizmatlari uchun juda ham qulay. Masalan, Eldor aka, aytaylik, meni Humo kartam yo'lda tushib qoldi deylik. Istalgan ilovasi bor odam yuklab turib, kartaga tekkisa uni yechib ola oladi. Yechib ola oladi, lekin biz o'sha hamma yuridik tomonlarini hisobga olganmiz. Albatta, o'sha ilova egasi to'g'risidagi barcha ma'lumotlar bizani bazamizda bor. Agar bundan holat bo'ladigan bo'lsa, muammosiz pul qaytarib beriladi. U isbotlash qiyin narsa emas. Yo'q, yo'q. Tushunarli. Tushunarli, menimcha bu tizim qachondan ishga tushadi? Ishga tushib bo'lgan. 2020-yil 20-may sanasida ishga tushirganmiz bu tizimni. Hozircha O'zbekistonda yagona bo'lib turibdi. Muammo bo'lsa qayerga murojaat qilsin? Muammo bo'lsa albatta Tron bankka, bosh ofisimizda mutaxassislarimiz bor. Mutaxassislarimiz albatta bu narsaga ko'mak berishadi. Sotuvchilar ushbu ilovani qayerdan yuklab olishlar? Hozircha biz sotuvchilarni o'zligiga yuklab beryapmiz. Yaqin kunlarda biz Play Marketga chiqaramiz mazkur ilovani. Ishonamizki, ushbu ilovadan rostdan ham sotuvchilar foydalanishadi, qo'shtirnoq ichidagi sotuvchilar emas. Albatta. Xavfsizlik ta'minlanganidan xursandmiz, muammolar bo'lmasligiga ishonamiz. Rahmat. Albatta.